Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, YouTube kuzatuvchilari, Buxoro us kanali obunachilari. Bugungi ko'rsatib o'tadigan videomizda ona bola sigirlar, yosh xunajinlar, qochma xunajinlar haqida bo'ladi. Xudo xohlasa bugun 25-iyul kuni, hafta kuniga panshanba kuni. Videomuz davomida barchasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Sigirlarimiz haqida ma'lumotini berib o'tamiz. 2-chi, 3-chi qorin sigirlarimiz kelgan. Sutga polvon sigirlarimizdan ko'rib o'tasizlar. Yeb ichishlari, sog'liklari, yuvoshligiga hammasini garantiyasini berib o'tamiz. Bolalarimizni birma-bir kuzatib o'tinglar. Mana yosh xunajinlarimizdan chorni piostra, mana to'qol variant, sementalimiz, sarayski, ayshirski xunajinlarimiz, chorni piostralar, mana bu yoqda buzoqlari, buzoqlarni ham ko'rib o'tasizlar. Angus, chorni piostra, shved, hammasidan bor. Kimga shunaqa sigirlar, xunajinlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Birma-bir ma'lumotini o'tib, bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz, to'g'ri. Rossiyadagi aka-ukalarimiz murojaat qilaverasizlar, zo'rlardan kelgan, screenshot qilib uzatsangizlar, uni narxini kelishtirib, talablarga binoan so'rab o'tishuvdi. Pul yengil variantlaridan ko'rsatib o'ting aka. Mana pul yengil zo'rlardan kelgan. Sutga polvonlaridan. Mana sigirlarimiz. Birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Pul yengil variantlaridan. Mana bu safar chiqarganimizga salgina puli qimmatli qiluvdi. Ularni ham narxlarini aytib ko'rsatib o'tamiz. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, puli yengil ro'zg'or bob sigirlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu 2-chi qorin tug'ishi. Mana bu sigirimiz 3-chi qorin tug'gan. Zo'r sigirlarimiz, buni birma-bir ma'lumotlarini berib o'tamiz. Mana yerga yapaloq sigirlarimizdan buni bitta-bitta tortib ma'lumotini berib o'tamiz. Ularni hammasini birma-bir ko'rsatib ma'lumotini berib o'tamiz. To'qol variantidan so'ragan aka-ukalarimizga to'qol varianti 5 ta puli yengil ro'zg'or bob sigirlarimizdan kelgan. Hammasini birma-bir bolalarini o'zini ma'lumotini berib o'tamiz. Mana sutga polvonlaridan so'ragan aka-ukalarimizga ham sutga polvonlaridan ham bor. Ularni birma-bir hozir tortib ko'rsatib o'tamiz. Birinchi, ikkinchi yoki screenshot qilib aloqaga chiqsangizlar, WhatsApp, Telegram telefonimiz 24 soat ishlaydi. Rossiyada bo'lgan aka-ukalarimiz Telegram orqali yoki WhatsApp orqali aloqaga chiqsangizlar, narxlarni aytib, kelishtirib, chiroyli qilib beraveramiz. Videomizdan uzoqlashmaysizlar, bugungi videomiz zo'r bo'ladi. Mana paroda xunajinlarimiz ham kelgan. Kimga shunaqa zo'r xunajinlar sigir qilib olaman degan xunajinlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ularni ham ma'lumotini berib o'tamiz. Mana polvonlaridan kelgan. Mana simental, shved, ayshirski, hammasidan bor. Bularni aytib o'tamiz, ma'lumotini berib o'tamiz. Ularni ham yurgizib. Mana birinchi sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Puli yengil varianti ro'zg'or bob. Bolasi shved deganlarga buni ham yurgizib ko'rsatib o'tamiz. Mana oyoq qo'llarini garantiyasi bor hamma molimizni. Torting. Birinchi sigirimiz 3-chi qorin tug'ishi, bolasi xunajincha, 1 haftalik bo'lgan. Yelin narxlari 4 cm'dan oshadi. Bu yoqqa torting akajon. Sal. Shu. Mana. Yengil kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bosh ko'rinishi, qismi ko'rinishlari. Mana. Idishlarni e'tibor berasizlar. Ro'zg'or bob, usti yog'lik.
kimga kerak bo'lsa, pul yengil variantidan aloqaga chiqaverasizlar. Orqa tomondan ko'rinishi. Mana bosh qismining ko'rinishlari va to'liq ko'rinishini ko'rib ko'rsatib o'tamiz. Mana ilichlari. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 3-chi qorin tug'ishi bolasi 10-inchi shved paroda 1 haftalik bo'lgan. Ustuna egasi 13 ta 14 taga bergan. Biz 10 litrga garantiyasi bilan beramiz. Kimga kerak bo'lsa shunaqa sigirlar aloqaga chiqaverasizlar. Birinchi yoki screenshot qilib WhatsApp, Telegramga uzataverasizlar. Aytiladigan narxini aytib o'tamiz buni. So'ralish bahosi 16,5 million so'm. Azgina kami bor. Dastavka xizmatlari kelishilgan holda bo'ladi. 16,5 azgina kami bor. Zo'r ro'zg'or bo'lib sigir so'raganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ular yidirib, sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz. Yuvoshligini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Yidirish jarayoni boshlandi. Buni hozir sog'lishlarini ham ko'rsatamiz mana. Yidirish jarayoni. Ikkinchi sigirimizni hozir ma'lumotini berib o'tamiz. Yurgizib, buni ham ma'lumotini berib o'tamiz. Bolasi onajincha bu ham 1 haftalik atrofida, mana onajinchasi. Sigirimizni ko'rasizlar, yelin nartlari, yapaloqligi, oyoqlarini ko'rsatib o'tamiz. Kimga shunaqa ro'zg'or bo'lib zo'r sigirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana sigirimizni to'liq ko'rinishi. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Yelin natlari 7-8 sm atrofida. Mana orqa tomondan xaltalari, ust qismi yon tomondan ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Buyukligida taxminan 1.30-1.35 atrofida 3-chi qorin tug'ishi 15 ta sutiga berilgan. Yengil qilib 12 litr sutiga beramiz. Hozirgi aytiladigan bahomiz 17,5 million so'm. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Narxlarini mana ko'rib o'tasizlar. Narxlari hozir yidirib bolasini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana orqa tomondan xaltalari. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, bu ikkinchi sigirimiz edi. Screenshot qilib yoki ikkinchi deb murojaat qilaverasizlar. Mana orqa tomondan ko'rinishi, yurishlarini ham oyoqlariga e'tibor berasizlar. Buni ham yidirib bolasini sog'lishini ko'rsatib o'tamiz hozir. Mana bolachasi. Bolachasi yangi tug'ilgan onajincha. Buni ham sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz, shovullarini. Yidirish jarayoni boshlandi. Buni ham sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz hozir. Hozir sog'lishini ham ko'rsatib o'tamiz bularni. Shovullar yetib kelyapti. Mana bu 3-chi sigirimizni hozir ma'lumotini berib o'tamiz. Yurgizing. Bolasi 10-inchi 5 kunlik bo'lgan. O'ziga o'xshagan zo'r sigir bo'ladigan. Sigirimizni yurgizib ko'rsatib o'tamiz. Beti badani salgina ariqroq. Lekin sutga polvon sigirlarimizdan shunga kimga shunaqa sigirlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 1 hafta 10 kun mehr berilsa sigirimiz ham sutini ko'paytiradi, ham eti badani yaxshi bo'ladigan sigirlarimizdan. 3-chi qorin tug'ishi mana yelin nartlarini e'tibor berasizlar. 5-6 sm xaltalari ham zo'r. Mana xaltalariga ham e'tibor berasizlar. Sigirimizni yeb ichishi
sog'ligi yuvoshligiga garantiyasini berib o'tamiz. Bolasi aytib o'tganimizdek 5 kunlik bo'lgan 3-chi qorin tug'ishi. Egasini aytishi bo'yicha 15 litr sutiga berilgan. Yengil qilib 12 litr sutiga beramiz. Yana yaxshi mehr berib boqilsa agar 15 tadan ko'p sut beradi. Bunimizning narxiga kelib o'tadigan bo'lsak, narxini hozirda aytilish narxi 17 million so'm. Narxini kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Buni ham sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Ro'zg'orbob variantidan so'ragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Yeb ichishlarini, sog'ligini garantiyasini beramiz. Qolgani tomoqdan. Buni ham yuydirish jarayonini ko'rsatib, chiroyli qilib sog'ib ko'rsatamiz. Yelinlari. Yelinlari zo'r. Kimga shunaqa zo'r sigirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir buni ham yuydirib, chiroyli qilib sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Alishkunet. Yuydirish jarayoni boshlandi. Buni ham hozir sog'ilishlarini. Mana bu ikkita yelinni bolasi yoniga bog'langanimizga emib qo'yibdi. Qo'ldan kelgancha buni ham sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Bayda tesha makuna dedi. Hozir sog'ilishini ham ko'rsatib o'tamiz ularni. Yurtinchi sigirimizni ma'lumotini berib o'tamiz. Yurgizib, oyoq qo'llarini ko'rsatib o'tamiz. Bolasi 10-chi. Bir haftalik bo'lmagan 10-chilarimizdan sigirimizning eti badani zo'r. Yerga yaqin yapaloq sut beradigan sigirlarimizdan mana eti badanlarini ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib o'tasizlar. Bu sigirimizdan 3-chi qorin tug'ishi, bolasi urg'ochi. Eti badani zo'r. Zo'ridan boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Rossiyadan telefon qilib murojaat qilishsa, ular narxlarini kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Demak, yelin narxlari 4 cm atrofida. Mana idishlarni e'tibor berasizlar. Idishlari zo'r variantidan. Mana yon tomondan ko'rinishi sigirimizni turishlarini. Buni 15 litr sutiga berilgan, yengil qilib 12 litr sutiga beramiz. Yana sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Buni hozirda aytilish bahosi 17,5 million so'm kelishtirib beramiz. Yana bir bor aytaman, hamma sigirlarimizga dastavka xizmatlarimiz bor. Samarqand, Qashqadaryo, Xorazm, Navoiy, Qoraqalpog'istonga dastavkalarimiz kelishilgan holda. Bu safargi ikkita molimiz Samarqandga dastavka qilib yubordik. Narxlarini kelishtirib chiroyli qilgan holda. Mana shunaqa zo'r sigirlar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yana bir bor aytaman, 17,5 million so'm Buxoro ichida dastavkasi bor. Yana kelishtiramiz narxlarini. Boshqa viloyatlardan telefon qilishsa agar kelishamiz dastavka xizmatlarini. Bularni ham hozir ma'lumotini berib o'tamiz chiroyli qilib. Sog'ilish jarayonini yuydirib, chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Yuydirish jarayoni boshlandi. Ularning ham hozir sog'ilishini ko'rsatib o'tamiz. To'rttalasini bir xil yuydiring aka. Ularning ham sog'ilish jarayonini hozir ko'rsatib o'tamiz. To'rtta yelin yuvoshligini ko'rsatib o'tamiz ularga. Bolasi o'ziniki degan emas degan akalarimizga bizada doim o'zini bolasi bo'ladi. Kelib yana tekshirib olishlaringiz mumkin. Kommentariyda iliq fikr bildirayotgan aka-ukalarimizga, bizada motivatsiya berayotgan aka-ukalarimizga rahmat deb qolamiz. Negativchilarga ham rahmat deb qolamiz. Ularni ham ishlariga omad bersin. Bitta echki boqib, uyda ko'rishsin, keyin bularni azobini bilishadi Xudo xohlasa. Bu ishni ko'rsatamiz. Bu
sizga shunaqa yuvos sul chaqirsa ularga sizlar telefonlar raqamlaringizga qo'shinglarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Yuvosligiga garantiyasi bor. 5-chi sigirimizning ma'lumotini berib o'tamiz. Eti badani zo'r, yerga yaqin zo'r sigirlarimizdan so'ragan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana yelin idishlarini ko'rib o'tasizlar. Mana olg'usini yon tarafdan ko'rinishi. Bu tarafga qaytaring. Yelin narxlari demak, yelin narxlari 5-6 cm idishbaklarga e'tibor berasizlar. 3-chi qorin tug'ishi bolasi 10-inchi. Buni narxini aytib o'tadigan bo'lsak, narxlari hozirda aytilib ish bahosi 17,5 million so'm. Bozorda ham zavodskoy to'qol varianti bozorda ham bunaqa narxga topa olmaysizlar. Buni yengil qilib 15 taga bergan 10 litr sutiga beramiz garantiya. Qaymog'i zo'r sigirlarimizdan. Yana molga kelib qolgan, bolasi chillasidan chiqqan, bolachasi ham to'qol varianti. Mana to'liq bo'yvaslarini ko'rib o'tasizlar. Gaskrada aka. Mana sigirimizning umumiy ko'rinishi, yelin narxlari 4 joyiga aka. Buni ham sog'ilish jarayoni garantiyasi bor. Rossiyadan turib aloqaga chiqsangizlar, buni ham skidkalari bor. Dastavka xizmatlarimiz doim bor. Torting, buni ham yedirib, bolasini endirib, sog'ilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Buni ham pulli yengil varianti. Ana hozirda ro'zg'or bo'lib 5 ta sigirimiz kelgan. Pulli yengil varianti, zo'r bir-biridan zo'r sigirlarimiz. Ko'rib o'tasizlar. 5 ta zo'r sigirlarimiz. Mana bolasini ham ko'rsatib o'tamiz. Bolasi urg'ochi. Zavodskoy to'qol variantidan. Bolasi ham zo'r sigir qilib oladigan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Sut qaymog'i zo'r. Buni ham yudirish jarayoni boshlandi. Umumiy ko'rinishi sigirlarimizni ko'rib o'tasizlar. Ro'zg'or bob variantlarimiz u safar akalarimiz so'rashuvdi. Talablarga binoan keltirdik. Bolachasini ham ko'rib o'tasizlar. Bolasi ham polvon. Zavodskoy to'qol varianti. Buni ham sog'lishini hozir ko'rsatib o'tamiz. Shunaqa zo'r sigirlarimiz kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ana endi 6-chi sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Umumiy ko'rinishi bolachasi Angusga gibrid, chorni piostra toza zo'ridan boqaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Sigiring bormi desa bor degan bormaydigan variantida. Bo'yvaslari 1.50 atrofi, 2-chi qorin tug'ishi. Mana yelin narxlari 5 cm, xaltalariga ham e'tibor qilasizlar. Torting aka, sal oldinroq torting. Mana. 2-chi qorin tug'ishi 25 ta sutiga berilgan, yengil qilib 18 litr sutiga beramiz. Zo'ridan seragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. 2 ta emas, 1 ta boqaman degan, zo'ridan boqaman degan aka-ukalarimizga ko'rib bahosini beraverasizlar. Hozirda aytilish bahosi buni 25 million so'm. Yana savdosi bor, ustiga kelib bemalol savdo qilib, bozor qanday o'shanday savdo qilib olasizlar. Buni ham hozir sog'ilishlarini ildirib ko'rsatib o'tamiz. Tortang aka joyga. Bolachasini qaymog'i zo'r sigirlarimizdan bolasini badaniga e'tibor berasizlar. Eti badani zo'r. Qaymog'i zo'r sigirlarimizdan yedirib hozir ko'rsatib o'tamiz. Yuvosligini
Hozir 7-chi sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Ma'lumotini to'liq ma'lumotini. Eti badani zo'r, zo'ridan boqadiman degan aka-ukalarimizga 2-chi qorin sigirimiz, bolasi Angus urg'ochi. Angus buqaga qo'yilgan. Shunaqa kimga zo'r sigirlarimiz kerak bo'lsa, ona bola sigirlarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Yurgizib, buni ham ma'lumotini berib o'tamiz. 2-chi qorin tug'ishi. Yelin nartlari 8 cm. Taglariga e'tibor berasizlar. Mana. Baklariga e'tibor berasizlar. Eti badani zo'r sigirlarimizdan zo'rini boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana sigirimizning umumiy ko'rinishi, bosh qismi ham ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Mana. E'tibor beringlar. Buqa sifat sigirlarimizdan so'ragan aka-ukalarimizga yelin nartlari idishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Idishlari. Kimda shunaqa hayollar bo'lsa, dimlangan degan gaplar bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa, kelib, sog'ib, sog'ini ko'rib, ertalab 8 da, kechga yaqin 7 da sog'iladi. Sog'in jarayonini ko'rishlari mumkin. Mana zo'ridan so'ragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hozirda buni suti 25 litrga berilgan, 20 litrga garantiyasini beramiz. Kimga kerak bo'lsa kelib sog'ib ko'rishlari mumkin. Rossiyadan telefon qiladigan aka-ukalarimizga buni narxini yengil qilib aytamiz. 26 million hozirda aytish bahosi. Narxini kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Bolasi Angus buqacha hozir yedirib bolasini sog'in jarayonidan ko'rsatib o'tamiz. Sigirlarimiz doim bo'ladi. Kimga qanaqa sigirlar, onajinlar, bog'ozlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamimiz 99-940-65-65 raqamiga murojaat qilaverasizlar. Hozir idirish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Sog'inni ham ko'rsatib o'tamiz. Ikkinchi telefon nomerimiz 97-304-0509 raqamlariga ikkalar raqamimizni ham ekran pastiga qo'yib o'tamiz. Yana aloqaga chiqaverasizlar. Ma'lumotini to'liqroq berib WhatsApp, Telegram, Imo orqali chiqishlaringiz mumkin. Sovlar ve e'tibor berasizlar. Ana endi yosh xonajonlarimizning ma'lumotini berib o'tamiz. Chorni piostra, simental, sarayskiy shved, ayshirskiy paroda xonajonlarimizdan yetuk molga qo'yishga tayyor varianti bor. Ularning ham ma'lumotini birma-bir tortib ko'rsatib o'tamiz. Mana sigir qilaman, zo'ridan boqaman degan aka-ukalarimizga hozirda sigirga mablag'i yetmaydigan aka-ukalarimiz o'zimiz sigir qilib olamiz deganlarga so'ragan akalarimiz bor edi. Keltirdik, fermadan zo'rini chiqardik. Mana yosh xonajonchalarimizdan zo'r sigir qilib oladigan aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz. Bosh qismini ko'rinishlarini ko'rib o'tasizlar. Mana zo'ridan so'raganlarga tavsiya qilib qolamiz. Mana. Mana hozirdan yuvosh yelin nartlarini ko'rib o'tasizlar. Bularning onalari 20-25 litr sut bergan. Toza zo'r sigirlar sigir qilib olaman deganlarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hozirda bu aytilish bahosi 9 million so'm. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Narxlarini, hozir qolganlarini ham ma'lumotini, sog'ligi, yeb ichishi, ularning ham garantiyasi bor. Torting aka, joyiga bog'lang, birma-bir hozir hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Zo'r xonajon so'raganlarimiz, aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Ikkinchi xonajonimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana. Simental xonajonimiz ko'rsatib o'tamiz. O'zim qo'lim bilan sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib olamiz. Yosh xonajonlarimizdan ozgina qarovi bo'lmagan xonajon, lekin zo'r qarab boqilsa agar
bosh qismlarini ko'rib o'tasizlar. Zavodskoy to'qol bir bastiga keladigan bo'lsak 1.25 plus minusi bor. Ularni ham yelin narxlarini ko'rib o'tasizlar orqa tomonidan. Yelin narxlarini ko'rib o'tasizlar. Zo'rg'ona jin qilib olaman degan, sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Zo'ridan so'raganlarga tavsiya qilamiz. Buni hozirda aytilish bahosi 10.5 million so'm narxi. Salmal kelishtirib beriladi. Ozgina ko'p emas. Ozgina kelishiladigan joyi bor. Zo'ridan boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Torting aka. Uchinchi g'unajimiz shved paroda sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Shvedga qiziqqan aka-ukalarimiz ko'p so'rashuvdi. Mana yapaloqligini ko'rib o'tasizlar. Sarayskiy qirg'iz shvedlaridan. Mana eti badani zo'r. 2-2.5 oylarda molga keladigan. Mana eti badanni ko'rib o'tasizlar. Avay tarafga edi aka, xudo xol. Mana. Zo'ridan so'ragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana. Omatlarini, umumiy ko'rinishini ko'rib o'tasizlar. Mana, yuvoshligiga hammasini garantiyasi bor. Bo'yi aytib o'tganimizdek, 1.25 plus minusi bor. Eti badani zo'r. Qaymog'i zo'r sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Hozirda aytilish narxi buni ham 10.5 million so'm kelishtirib beriladi. Narxlari aytganimizdan sal-pal kelishiladi, ko'p emas. Dastavka xizmatlarimiz Buxoro ichida mavjud. Buni ham sog'ligini, yeb ichishini tekshirib olaverasizlar. Torting aka joyiga. Hozir qolganlarni ham ma'lumotini berib o'tamiz, videomiz cho'zilib o'tmasligi uchun. Ana endi 5-chi onajimizni ko'rsatib o'tamiz. Molga qo'yishga tayyor varianti Ayshevskiy paroda. U safar sigirini so'ragan edilar. O'zim qo'lim bilan shunaqa zo'r sigir qilib olaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Uni sigir variantini, ona bola variantini sotuvdik. Ko'pchilik ulgurmagan edi. Aloqaga chiqaverasizlar. Onajini keldi buni. Mana. Buni ham orqa tomondan ko'rinishlari. Akmal aka qilish. Mana. Idishlariga e'tibor berasizlar. Molga qo'yishga tayyor variant integron edi aka. Xuddi integratsiya. Mana. Zo'ridan so'ragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Eti badani zo'r. Zo'r sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga buni ham 1.25 plus minusi bor. Mana orqa tomonlardan yelin narxlarini ko'rib o'tasizlar. Buni aytilish bahosi hozirda 11 million so'm narx aytilib o'tilyapti. Bunga kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Buqaga qo'yishga tayyor varianti. Buni onalari 20-25 ta sut bergan. Yana kelib ma'lumotini olaverasizlar, yeb ichishini ko'rib, sog'ligini. Buni ham salgina kami bor, kelishtirib beriladi. Torting aka, mana bosh qismini ko'rinishi. Zo'ridan so'ragan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Torting aka. Ana endi 5-chi g'unajimizni ko'rsatib yurgizib ko'rsatib o'tamiz. Molga buqaga qo'yishga tayyor varianti chorni piyostra, toza chorni piyostra g'unajimlarimizdan. Buni ham hozir yurgizib oyoq qo'llarini sog'lig'ini ko'rsatib o'tamiz. Eng ko'rinishi. Topting aka. Bo'ylari 1.30 plus atrofida oyoq qo'llarini ko'rib o'tasizlar. Yamzor fermadan chiqqan g'unajinlarimizdan. G'unajin o'tgan safarlar g'unajin so'rab ko'p kishi murojaat qilaveradi. Nomerlarini saqlanib qilib qo'ymaganmiz. Ko'rib o'tayotgan bo'lsangizlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana bosh qismining ko'rinishi. G'unajinimiz
o'ta go'zal g'unajinlardan zo'r sigir qilib o'zim qo'lim bilan sigir qilib olaman. Ana yuvoshligini ham ko'rib o'tasizlar. Degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Sutlari onalar 20-25 ta sut bergan. Buni yana bir bor aytib o'tamiz. 130 plus atrofida. Buni hozirda aytilish bahosi 12 million so'm. Ozmoz kami bor. Kelishtirib beriladi. Buxoro ichiga dastavkalari tekin. Boshqa viloyatlardan telefon qilishsa narxlari kelishiladi. Torting aka. Ana. Oyoq qo'llarini ko'rib o'tasizlar. Umumiy ko'rinishi onajonimizni. Ona bola sigir deysizlarmi, g'unajinlar deysizlarmi, puli yengil varianti kerak bo'lsa kelaverasizlar. Kimga qanaqa mollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib, zakaz orqali ham olib kelib beramiz. Videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Yana bir bor aytib o'tamiz. Telefon nomerlarimiz 99 940 65 65, 97 kodi bilan 304 0509 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'lasizlar.